Assalomu alaykum, assalomu alaykum azizlar. Demak, bugun sizlarga yangiligim bor. Instagram ahli Otash qassob tomonidan hozir ajoyib challenge uyushtirilyapti. Dubayga 2 kishilik bilet yoki iPhone XS yutib olishingiz mumkin. Uning uchun esa go'sht bilan bo'lgan qiziqarli videolar yoki qiziqarli rasmga tushib, Otash qassob challenge'ini belgilaysiz. Qur'a tashlash orqali g'olib aniqlanadi. Agar kimdan-kim g'olib bo'lsa, yoki 2 kishilik Dubayga bilet yoki iPhone XS g'olibi yoki g'olibasi bo'lishi mumkin. Uning uchun esa siz menga o'xshab mana bunday selfie qilishingiz kerak bo'ladi go'sht bilan. O'yin ketdi. Ko'rishguncha azizlar.